Oh, pochcham ichib olib kelyapti. Shu opcham yerdan quruq qolganday yerga tegib oldi birpasda. Hozir ichib olib kelyapti, opcham rosa ursa kerak. Ya, assalomu alaykum pochcha. Pochchalamay o'l. Ha, yana ichib kelyapsizmi? Fuk, aroq bilan kanaydi hidi kelyapti. Aralashtirib ichganmisiz deyman-da. Endi ichamizda uyda gaz bo'lmagandan keyin. Gaz bo'lmasa o'tin qiling, o'tin bor-ku. O'tin qiladigan odam yo'q, qayinim. Hozir kayf bo'lib borib, opcham rosa ursangiz kerak-a, pochcha. Uramiz hozir kirib. Badan qizish kerak, qayinim. Boring, pochcha. Qilay. Hammang jang.